Assalomu alaykum, qadrdonlar. Bizga kun kecha anchagina Xitoy fabrikasining yangiliklarimiz kelgandi. Mana Muhammadxon ukamizni ko'pchilik mijozlarimiz tanishadi. Bu ukamizni bu import tovarlarga, bu do'konga qaraydigan qilib qo'yganmiz. Bu tomonda o'zimizni Amir Shoes mahsulotlari ham anchagina bor. Bu yoqda ham yana alohida sotuvchimiz bor. Xudo xohlasa, ukamizni o'zlaridan qanaqa yangiliklar olib kelganlarini so'raymiz. Yana bitta eslatma, ukamiz bugun tavallud topgan kunlar ekan. Kommentariyada tabriklab qo'ysalar, albatta xursand bo'lib qoladilar. Endi mahsulotlarni tanishtiradilar. Muhammadxon. Assalomu alaykum, Otabek aka, yaxshimisiz? Ha. Xo'p, mana Nike firmasidan Arend Max degandan krossovkalarimiz kelganmiz, баклажка li. Gap yo'q. Темно-синий серый rang kelgan. Undan tashqari Skecherslik krossovkalarimizdan kelgan. Loro Piano. Keta modelli ekanda bular. Ha, uka, bular keta model, сеточный varianti bo'ladi. Inshaalloh shimlarga ham, спортивный larga ham ketaveradi bular. To'rt xil расцветка da. Mana krossovkalarimiz tegi baland, yumshoq bular. Komfortligi ham zo'r. Inshaalloh. Mana sal krossovka poshnasi pastroqligini so'raganligi uchun. Mana shular bilan to'rt xil расцветка da. Mana uch xil расцветка da Li-Ning firmasidan krossovkalarimiz kelgan. Qora, och коричневый, темно-синий. Kelaverasizlar inshaalloh. Bu ham yumshoq, komfortligi ham zo'r inshaalloh. Bag'da On Cloud firmasidan krossovkalarimiz kelgan, сеточный varianti. Mana ham Li-Ning firmasidan bu ham. Mana shu model manga to'g'risi juda ham yoqdi. Buni yumshoqligi, komfortligidan и oyoqda turishi ham вообще чётко ekan. Maza ekan uka, manga ham o'zimga ham yoqqancha oldim. Ko'rgan odam qimmat model krossovka deb o'ylayveradi. Narxi o'ta qulay narxda. Bular Skecherslar, Skechers коричневый rangi, nos rangi, mana shu rangi ham juda yoqdi menga. Mana qorasi. Hamma bob, ommabop krossovka bular ham. Mana ham zo'r. Mana ham yangilik Skecherslik krossovka ekan uka bular ham. Mana ham zo'r ekan. Mana On Cloud firmasidan подошва qilib turib, TVsini Skechers qilib ishlabdi uka. Chiroyli ekan. Mana bu o'ta необычный krossovkali Skechers. Lekin вид i ham juda ham скромный, chiroyli ishlagan ekan. Komfortligi ham, lekin yumshoqligi Manga ham. Подошва mdan o'zi turishi yoqdi uka, o'ta chiroyli turar ekan. Bu yoqda Tots firmasidan yana razmerlarimizni olib kelib qo'yganmiz. To'liq razmerlarimiz bor, xudo xohlasa. Xohlasa bundan hamma razmerlar bor. Gap yo'q. Inshaalloh mana shu do'konimizga kelishsa, tashrif buyursa bo'ldi, xudo xohlasa. O'ylagan narxlardan ham chiroyli narx qilib beramiz, xudo xohlasa. Скидка larni qilib. O'rtoqlar, ko'rdinglar. Assortiment juda ham ko'p. Bu просто kecha kun kelgan yangiliklarni o'zi bemalol kelib, o'zinglarga yoqqan modelni tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Bu yoqda o'zimizni Amir Shoes mahsulotlaridan ham katta assortiment bor. Okey, kelsangiz bo'ldi. Siz didingizga mos keladigan har qanaqa oyoq kiyimni inshaalloh topamiz. Hammanglarni albatta Amir Shoesda kutamiz. Salomat bo'linglar.